startora, da mene u startol do Partakor. Utjan turde Dinamo studan galabo gozongan. Svirydov qo'pollik ishlatgani yo'q, to'pga o'ynadi u Paxtakorda. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin Konstantin Svirydovning zarbasi. Shunda Umid Mo'minov. Stroytel zarbagacha ish yetib bordi. Elmurodov. Endi Stroytelda xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. 3-1 zarbachi. Va qoyir. Abubakir Usmon. Til bosimni davom ettiryapti va mana bu yerda qo'pol xato. Paxtakor 1-1 vaziyat. Yo'q, yo'q, hech qanday qo'pollik bo'lgani yo'q. Kontakt bo'ldi, ammo bu qo'pollik emas. Paxtakor qarshi hujumga o'tyapti. Zarba va Umid Mo'minov. Konstantin Svirydov, Feruz Faxriddinov xatoga yo'l qo'yapti endi. 3-2. Vaziyatni yakunlash kerak. Zarba bo'ladimi? U hozir. Jabbor Kuliyev, Stroytel sardori hisobni ochishi mumkin edi. Juda yaxshi imkoniyatga ega bo'ldi hozir Stroytel jamoasi. Stroytel to'pni egallab oldi va qarshi hujumga o'tib ketishi mumkin, lekin o'z vaqtida Paxtakor futzalchisi. Yoki to'g'ridan to'g'ri zarbami? Ha, xuddi shunday ham bo'ldi. Darvozabon Anvarov buni bartaraf etdi. Ikkinchi tempni esa xavfli vaziyat, zarba Anvarov o'z o'rnida. Akmal Elmurodovning zarbasi va bu Umid Mo'minovga hech qanday muammo tug'dirgani yo'q. Stroytel Paxtakorni bosimini yengib o'tishga harakat qilyapti va hozir xavfli vaziyat. Tashlash harakat qilyapti endi Konstantin Svirydov. Markazda turgan holda bo'sh zonalar qidiryapti. Feruz Faxriddinov to'xtatmasdan tashlab berdi va qanday gol! Paxtakor hisobni ochmoqda. Alisher Ibragimov, Konstantin Svirydov, Feruz Faxriddinov. Gol kiritib olgach endi Paxtakor ancha xotirjamroq harakat qilyapti. Uchrashuv startidagi kabi shoshilib qabul qilingan qarorlar yo'q. Endi to'liq Paxtakor! Qanday kombinatsiya! Konstantin Svirydov va Feruz Faxriddinovlar, sobiq O'zbekiston futzal terma jamoasi a'zolari. U vaziyatlar yaratishi va kerakli pallada zarba yo'llashi kerak. Ammo o'z ishini uddalay olmayapti hozir. Zarba, to'p darvoza to'rida. Zarafshon hisobni qisqartiryapti. Jo'rabek Yo'ldoshev. Juda chiroyli kombinatsiyadan so'ng Paxtakor hisobni 3-1 ko'rinishiga keltiryapti. Ahmadinov ijro etib berdi. O'zi birinchi golda xavfli vaziyat, darvoza bo'sh. Haydar Qulov nima qilyapti? Anvarov. Ha, Feruz Faxriddinov avvaliga super pas bilan jamoadoshini gol kiritishiga yordam bergan bo'lsa, keyin o'zi gol urdi. Mana yana bir bor uning pasi. Va bu gol bilan yakunlanar edi agar Azimjon Nodirov bo'lmaganida. Feruz Faxriddinov. Sunnatjon Anvarov. Xatoga yo'l qo'ydi Haydar Qulov. Nodirov o'zini yakunlab ketyapti. Haydar Qulovning zarbasi 3-2. Stroytel qaytyapti yana bir bor. Hisobni qisqartirmoqda. Feruz Faxriddinov, Konstantin Svirydov va yana Feruz Faxriddinov. Stroytel jamoasi futzalchilari va o'tib ketdi. Anvarov ulguradimi? Anvarov podkatda faol. Paxtakor chiqib ketdi, Konstantin Svirydov. Darvozabon birinchisini qaytardi, ikkinchisida ulgurmadi. Sherzod Mustafoyev. Xavfli vaziyat.
Konstantin Svyridov gol 4-2. Baxtiyor o'rtadagi farqni tiklab qo'yibdi. Haydar Qulov nisbatan qo'pollik ishlatilmadi deb hisoblayapti hakam. Bo'ldi, o'yin davom ettiriladi. Zarba Ravshan Tolibov. Qarayapti. Ko'rdi Elmurodovga. Elmurodov o'tib ham ketdi va qo'yib. Akmal Elmurodov. Hisob 5-2. To'pni to'xtatdi. Ortga qo'pol xato. Zarba darvoza to'sini yordam berdi. Endi Straitilda vaziyat 3-1. Hozir bo'lmasa qachon? Haydar Qulov. Mo'minov darvozabon Anvarov o'z o'rnida. Iye, endi Paxtakorda vaziyat 1-1. Qani zarba, zarba va qiyin bo'lishiga qaramasdan Ibragimov kombinatsiyadan so'ng zarba ham yo'lladi yetib kelib. Zarba! Qanday save Sunnatulla Anvara. Zarba! Konstantin Svyridov 6-2. Ikki bir va bo'ldi. Paxtakor Строитель ustidan 6-2 hisobida g'alaba qozonib turnir jadvalida yanada yuqorilab olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Строитель esa kechagi g'alabadan so'ng bugun mag'lubiyatni qabul qildi va